tog'lik o'z vazifasini bajarib bo'lib, navbatni qorong'ulik deya nomlanmish ajoyib otga o'rnini bo'shatib berdi. Zimiston tun, qop-qorong'u zulmat esa biroz qo'rqinchliroq. Bu zulmat ostida faqat birgina inson katta tavakkal ila quloqiga naushnik, ya'ni quloqchinlarini taqib olgancha yangi hikoya eshitishga taraddudlanmoqda. Assalomu alaykum, qadrli adrenalin ishqibozlari. Bu safargi hikoya avvalgilardan ancha yana farq qiladi. Maslahatim, hozir yarim tunda eshitmaganingiz ma'qul. Agarda hikoyani eshitib o'zingizda salbiy o'zgarish sezsangiz, men bu narsaning javobgarligini o'z zimmamga olmayman, chunki men sizni ogohlantirdim. Agarda siz svetlarni o'chirib, eshikni qulflab, o'rningizga mahkam joylashib, quloqchinlaringizni taqib olgan bo'lsangiz, biz boshladik. Qo'ysang-chi, keta qolaylik, yaxshi ish qilmayapmiz. Quyon yurakmisan? Shuncha joygacha keldik, endi bu yog'iga ham boramiz. Ish qilib qolgani baxayr bo'lsin-da, qo'lga tushib qolmasak bo'lgani. Qo'rqma, men borman-u. Amirxon isming bir podshohning ismi-yu, o'zing bir kiyikdan-da qo'rqoq odamsan, tavba. Mana Aziz bilan tanishganimga ham bir oy bo'libdi. Bu vaqt mobaynida Aziz menga ko'p narsalarni o'rgatdi. Azizdan men o'g'rilikning barcha saboqlarini, ilmu firibgarliklarini o'zlashtirib oldim. Ochig'i o'g'rilik qilishga tayinli sabab ham yo'q. Oilamiz o'ziga to'q, lekin nimagadir kimnidir chuv tushirib ketish insonga o'zgacha zavq bag'ishlaydi. Xullas, hozirgi ahvol bilan sizlarni tanishtirsam. Aziz ikkalamiz to'la-to'kis hayot ilinjida Farhod otaning uyi yonida turibmiz. Fahmlaganingizdek, yarim tun o'g'rilikning ayni vaqti. Aziz avval Farhod otanikida ishlagan ekan. Uning aytishi bo'yicha Farhod otaning bir xum tillasi bor emish. Agar bugun ovimiz baravaridan kelsa, 7 pushtimizga yetadigan mablag' jamg'arib olamiz. Amir, ko'cha boshini tekshirib kel, dedi Aziz. Xo'p degancha men ham ko'cha boshiga yurgancha tekshirib keldim. Go'yoki suyakdan quruq qolgan laycha itdek. Bo'ldi, fanarlarni o'chir. Endi fanarlarni yerto'lada ishlatamiz. Yo'qsa u bukum sezib qolishi mumkin. Sen ham oyog'ingni ostida ehtiyot bo'lib qara. Doim qovun tushirib yurasan. Oho, shogird ustoziga dars o'tsa-ya. Ustozdan o'tmagan shogird shogird emas. Hay, xo'p, ko'p gapirma, ishni boshladik. Biz shunday qilib Farhod otaning pastmakkina nurab qolgan devoridan ohistalik bilan hovliga tushib oldik. To'g'ri omborxona tomon yo'l oldik. Omborxona eshigi qulf, eshik taxtadan, lekin juda ham bahaybat. Qulfni buzib ochgan taqdirimizda ham eskirgan eshikning ovozi butun olamga jar soladi. Yaxshisi qirqib, chirib qolgan taxtalarni aralab kiramiz. 10 daqiqada odam chiqadigan tuynukcha ochdik. Birin-ketin ichkariga kirayotgan edik, meni Azim to'xtatib qoldi. Bor, atrofni bir kuzatib kel. Bizni hech kim kuzatmayotganligiga iymoning komil bo'lgach, keyin kel. Atrofni kuzatib chiqdim-u, yana Azimning oldiga yugurdim. Omborxonaga kirsam, omborxona burchagini kovlab, qanaqadir yerto'la eshigini tuproqdan ozod qilib ulgurgan ekan. Bu eshikni ko'rib, meni bir do'stim aytib bergan narsa esimga tushib ketdi. Aytishlaricha, Farhod ota bilmasdan o'z o'g'lini o'ldirib qo'ygan, hamda omborxonasini bir yer to'la kavlatib, murdasini o'sha joyga yashirib qo'ygan ekan. Agar kimdir shu bu haqida xabar topsa, uni ham o'ldirib, yer to'lasiga yashirib qo'yar ekan. O'zi nimaga ham keldim, bila turib boshimga shuncha g'avg'o nima kerak edi. Jin ursin. Yana qulf. Dedi Azim eshikdagi qulfni ko'rib. Aziz, bir narsani aytsam xafa bo'lmaysanmi? Men ketaman, kerak emas. O'z oyog'im bilan ajal oldiga kelish niyatim yo'q. Uff. Buni ko'rib tunov kungi menga aytib bergan cho'pchaging esinga tushdimi? Amirxon, sen tushun. Bu bor yo'g'i bir to'qib chiqarilgan cho'pchak. Nima maqsadda to'qib chiqarilganini bilasanmi? Bilmasang unda eshitib ol. Farhod otaning bir xum tillasi, balki undan ham ko'proq tillasi bor. Birov o'g'irlikka tushmasin deb atayin shu yolg'on cho'pchakni
to'qib chiqqan, bu undan boshqasi emas, bu bor yo'g'i yolg'on to'qib chiqarilgan hazilmi, yolg'onmi, cho'pchak xullas. Azimning gaplariga ishonar ishonmas, mayli, bu yog'ini ko'raylikchi, nima bo'lsa bo'lar dedim. Bu eshik temirdan bo'lgan hamda otni kallasida keladigan qulf bilan qulflangan. Amirxon, yaxshiyam temir kesadigan arrani olib olganimiz, yo'qsa shu yerdan qaytib ketishga majbur bo'lardik. To'g'ri aytasan, ustozlar aytgandek, ishqiroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar. Ko'p gapirmasdan qulfni arrala, men atrofni kuzatib tekshirib kelaman. Dedi-da, Azim omborxonadan tashqariga chiqib ketdi. Naqd 15 daqiqaga yaqin amallab qurib, qulfni arralab kesib olib tashladim. Bu orada Azim ham tashqaridan omborxonaga kirdi. Eshikni ochmoqchi edim, kuchim yetmadi. Tavba, ochib borsa 1 metr kvadrat chiqadigan eshik. Namuncha og'ir bo'lmasa. Azim ikkalamiz amallab ochib oldik. Ichkarida o'tta bemaza hid dimog'imga urildi. Birdan orqamga qaradim. Endilikda qo'rquvim yanada ortdi, chunki balki bu yerda murdalarni saqlagandir. Lekin bir tarafdan nafs o'lgur tillalar haqida o'ylasa barchasini unutardi. Va shunday ham bo'ldi. Azimning ishorasi bilan yurakda hadik bilan yerto'laga tushdik. Mana endi fonarlarni yoqsak ham bo'lardi. Birdan nimadir shitirlab ketdi. Darhol fonarni o'sha tarafga qaratdim. Hech narsa yo'q. Qo'rqma, tuproq joyidan ko'chib tushdi, deb dalda berdi Azim. Yerto'lani ichi juda ham xunuk manzarada. Ustiga ustak o'laksanimi, nima baloni hada kelib turardi. Yerto'lani sinchiklab kuzatar ekanmiz, qop-qop kartoshka hamda chirib ketgan piyozdan boshqa narsa yo'q ekanligini ko'rdik. Nima, shu mahalla aytgan tillalaring? Dedim Azimga jahlim chiqqanini bildirish maqsadida. Shoshilma, piyoz xaltalarini orqasida yerda ko'milgan turibdi. Esing joyidami, shuncha xaltalarni qanday boshqa joyga o'tkazamiz? Tillalar kerak bo'lsa o'tkazamiz axir. Aytadi-ku, jon kuydirmasang jonona qaydi. Seni aqlli kalla. Qarib 50 xaltaga yaqin piyozni yerto'lani boshqa burchagiga ko'chirdik. Xaltalarni orqasida esa bir narsani ko'rib, yuragim orqaga tortib ketdi. Judayam ulkan, hamda shaytonnimi, allaqanday jirkanch maxluqlarni surati tushirilgan temir sandiqni ko'rdik. Qani aytgan tillalar? Voy bu, namuncha shoshilding, mana shu sandiq ostiga ko'milgan. Hali endi bu ulkan sandiqni tepaga olib chiqamiz dersan. Axir bu sandiqqa bemalol 3 kishini solsa bo'ladi-ku. Og'irligi 1 tonna kelsa kerak. Buni joyidan jildirib ham bo'lmaydi, qo'zg'atib ham bo'lmaydi. Ko'p gapirmasdan yordamlashib yubor. Azgincha narroqqa suraylik. Bir amallab 2 kishi bo'lib po'lat sandiqni narroqqa surib qo'ydik. Tavba, ichida hech narsa yo'q, lekin juda ham og'ir. Shunday ulkan sandiqni bu yerga qanday olib tushdi ekan? Bu sandiqni bu yerda saqlashdan Farhod otaga qanday manfaat bor? O'zi chindan ham tillalar bormi yoki xayollarimni Azimning kovlashvor degan gaplaridan bir yerga yig'ib oldim. Qarasam sandiq ostini kovlab, belkuragi nimagadir tegib turgan ekan. Piyozlarni ko'chirib charchaganimga qaramasdan qandaydir nafsim menga kuch ato etdiki, men darrov o'sha narsa atrofini kovlashga kirishib ketdim. Va nihoyat, Ha, bu o'sha tillalar edi. Endi boymiz, juda ham boymiz. 2 xum tilla. Azim bilan bo'lishishga ham hojat yo'q. O'zi ikkalamizga ajratilgan chiqdi. Shu onda birdan tepada qadam tovushlari eshitildi. Voy boshim, nimalar bo'lyapti? Nimalar bo'ldi menga? Men qayerdaman? Nega bu yer buncha zulmat? Boshimga nima bo'ldi? Bu nimasi? Nimaga tanamni his qilmayapman? Boshim hozir og'riqdan tars yorilib ketadi. Jin ursin, palakat yonimda nimadir xuddi kallasi uzilgan tovuqdek tovush beryapti. Bu endi qanaqa matoq bo'ldi? Menimcha bu bir tush. Tezda uyg'onishim kerak. Shoshma. Axir biz tillalar, nima bo'ldi? Tillalarim qani?
aziz qani, bu tush emas. Axir odam tushida esay olmaydi-ku. Biz tilalarni kovlab oldik. Shunda birdan qanaqangidir bir g'alati qadam tovushlari eshitildi. Fanarlarni o'chirib nima bo'larkin deb biroz kutib turdik. Shunda yerto'laga kimdir yiqilib tushdi-yu ingrab yubordi. Fanarlarni yana yoqib, biz omborxonaga anchayin pastda bo'lgan yerto'laga qulagan insonga qaratdik. Bu inson qimir etmas yotardi. Yoniga borganimizda dahshatdan qotib qoldik. Ne ko'z bilan ko'raylikki, Farhod ota ko'zlari ochiq, shudan ketgan yoki joni uzilgan holatda yotardi. Darhol teskari qaradim. Odamning murdasidan judayam qo'rqaman. Aziz esa yaqin borib, tomirini ushlab ko'rdi. O'lib qolibdi, dedi. Endi nima qilamiz, axir? Endi milisa kelib tekshiradi. Farhod otaning o'limiga biz aybdormiz. Hisoblanamiz, endi qamalamizmi? Uf, nimalar bo'lyapti? Nimaga bularni eslayapman? Qiziq, bu holatlarni eslayapman, lekin boshim og'riqdan ingrab yotibman. Bu yog'iga nima qildik? Qochib chiqib ketdikmi yoki esolmayapman? Ha, esladim. Eslayapman. Aziz shunda bir ajoyib taklif berdi. Biz Farhod otaning o'ligini o'sha ulkan sandiqqa joylaymiz. Bemalol odam yotsa bo'ladigan uzunlikda tillalarni olib, nimani joyidan o'zgartirgan bo'lsa, yana o'sha joyga qaytaramiz. Bu fikr to'g'ri. Yerto'lani og'zini tuproq bilan yopib tashlasak, hech kim topolmaydi. Lekin men o'likni ko'tarishga, sandiqqa joylab olmayman. O'zim shunda ham 5-6 metr narida murdaga teskari qaragan holatda o'tirardim. Bu ularning barchasini eslaganim sari miyamga har xil o'ylar kelib, yuragim urishi o'zimga eshitilardi. Yo'q. Nahotki bu rost bo'lsa, biz Farhod otaning murdasini ulkan sandiqqa joyladik. Shunda aziz meni ham yo'q bo'lishi mumkin emas. Yo'q, axir chindan rost bo'lsa, shunda azim meni ham boshimga belkurak bilan tushirib, meni ham sandiqqa joylab ketgan bo'lsa, hozir yonimda kallasi olingan tovuqdek ovoz berayotgan narsa Farhod otaning ovozimi? Shoshmang. Kimdir nafas olyapti. Eshityapsizmi? Ha, sizning yoningizda. Shundoq boshingiz tepasida. Ishonmasangiz, boshingizni ustiga qarang.